Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Mana Alloh nasib qilsa, yana hammani bilan ko'rishamiz. Xudo xolasa, yaxshi to'qli sog'liqlarimiz bor, akalar. Bog'oz qo'ylarimiz bor. Videoda uzoqlashmay turasizlar. Alloh nasib qilsa, akalar, videoyimizni oldidan bitta gapim. 8 ming, 10 ming akalar, 11 ming, 12 ming inson ko'ryapti. Lekin hali ham 2,5 ming bo'lib turibmiz, akalar. Endi qo'llab-quvvatlash Alloh nasib qilsa sizlardan. Men qo'limdan kelgancha sizlarga nihoyatda yaxshi narsalarni taqdim etaman, akalar. Faqat shu videoni ko'rishdan oldin hammani akalar kissaniga ziyani tegmadi bu narsani. Faqat obuna bo'lib qo'yinglar, akalar, chunki yaxshi narsalar chiqyapti. Sizlar bu safar ko'rasizlar videoni, keyingi safarga o'tib ketib qoladi. O'shanga bir videoni shunday boshlaganimdan keyin akalar imkon darajasida obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli like bosmasani ham mayli, u anaqasi yo'q. Xato kamchiligiga lekin uzr oldimda akalar. Obuna bo'lib qo'yinglar, biroq akalar zo'r bo'ladi xudo xolasa. Men videoni boshladim akalar sizlarga. Sog'liqlarni xudo xolasa bir boshdan ko'rish boshlandi akalar. Men Namangan viloyati xudo xolasa Chortoq tumanidan sizlarga video obzor syomkamni qilib qo'ylarimni bir boshdan tanishtirib o'taman akalar. Bugun hafta kuniga payshanba 11-dekabr kunida xudo xolasa sizlarga video obzor syomkamni tanishtirib o'taman. Lekin sog'liqlarni akalar yuzlariga yaxshilab ahamiyat berib qo'yinglar. Sog'liqlarni kallalariga, mana yuzlariga, quloq tashashlariga nihoyatda zo'r narsalar. Mana akalar, keyin bularni bir tishlarini ham tanishtirib o'tamiz akalar. Qo'ylarimizni yaxshilab bir ko'rib qo'yinglar bir boshdan. Mana orqalari. Mana akalar. Endi ash metr olib kelingchi Avazbek, qo'ylarni bir yaxshilab metrini, bo'ylarini bir tanishtirib o'taylik uchun qo'ylarni bir boshdan. O'ziga qani, xo'sh sog'liqqa metr qo'yamiz. Akalar, chiqqaniga pul sanab berib olib qolasizlar. Men mash metrda demayman, to'g'risi gap. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolasizlar. Mana metrni tagiga qo'yamiz, akalar. Mana ko'ringlar. Bismillah deb metrni qo'yamiz. Akalar, chiqqaniga pul sanab berib olib qolasizlar. Men mash metr demay qo'yim deyapman. Birinchi sog'lig'imiz tishini oching. Tishini oching. Qo'yning tishini bir qil ko'rsatib o'taylik. Qo'zi. Bu ham qo'zi. Ishtopdi. Mana bunisi ham qo'zi. Xudo xolasa metrini endi qo'yamiz. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaveradi. Avazbek ikkinchisiga qo'ying. Buni metrlandi. Akalar, metrni ko'ringlar, oyoq tagi. Hop. Endi metriga o'zingizlar baho berib olaverasizlar. Mash metr demay qo'yim deb sota olmayman, to'g'risi gap. Mana metr. Keyingisi. Mana oyoq tagiga qo'yamiz tekis holatda. Mana metriga chiqqaniga pul sanab berib olib qolaveradi akalar. Endi keyingisiga. Mana metr tagiga qo'yamiz akalar. Metriga o'sha chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Bu ikkalasini bo'ylari xiyol bularga qaraganda pastligi bor ekan, ozgina. Keyingisi. Akalar, mana chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Qo'ylarimiz bo'ylari. Xiyol mashilasa ikkovi ozginagina bularga qaraganda pastligi o'zi videoda ham bilinib turibdi akalar. Qo'ylarni yaxshilab ko'rib olinglar. Endi bularni xudo xolasa bular gurzun liniyadan bo'ladi akalar. Ikkovi gurzun liniyadan. Mana ikkovi sakson liniyadan. Mana ikkita shalpan qulog'i sakson liniyadan. Quloqlariga bir metr qo'yaylik Avazbek. Metrni olib keling. Mana metriga men bir narsa demayman, lekin qulog'ini mana kalsodan akalar, miyadan o'lchanmaydi, kalsodan o'lchab beriladi. Chiqqaniga olaverasizlar. Mana akalar 19 plus 20 ga kelyapti. Kalsodan o'lchaganda. Mana kalsodan. Mana keyingisini ham o'lchab bering. Gurzun liniya u darajada akalar shalpan quloq bo'lmaydi, to'g'ri tushunasizlar. Kalsosidan o'lchab beriladi. Mana akalar 17 plus 18 ga kelyapti qulog'i. Bu ham yaxshi rezultat, qo'zi narsaga yaxshi.
Endi mana saksonlarni o'lchab beramiz. Mana akalar kalso. Mana akalar qulog'i 19+20 ga kelyapti. Endi mana keyingisini o'lchamiz. Chunki ani ba'zi inson miyadan ham o'lchab yuboradi-da, uni hisobi bor. Mana akalar 20 ga kelyapti, 19+. Qo'z sog'liq. Mana keyingisini o'lchab beraylik. Hop. Kalsosiga qo'yamiz. Kalsodan mana metri. Nega bu xira ko'rsatyapti? 19+. Ikkita o'lchab bering. Xira ko'rsatdi-da. Mana 19. Akalar 19+20 ga kelyapti qulog'i. Mana kalsodan. Mana da o'zini kalsosi bo'ladi. Mana shu kalsosidan o'lchadi. Bo'ldi. Mana sog'liqlarimizni o'sha ideal holati. Akalar, kallalarni tanib olaylik. Endi bularni bir qo'yib ko'rsatib beramiz. Oyoq qo'llarni ham bir ko'rib olasizlar. Bu birinchi syomkadagi 5 talik chiqqan 5 talik to'xli sog'liqlarimiz, yosh hammasi, xudo xolisi. Yosh sog'liq. Akalar, mana birinchi 2 taligimizga keladigan bo'lsa, akalar, bularni narxi $700 dan akalar O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati mutlaqo bepul. Akalar, mana ikkita sog'lig'imiz keladigan bo'lsa, bular 80 liniyadan. Bularni ham narxi aka $700 dan xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Mana chekkidagi qo'z sog'lig'imiz keladigan bo'lsa, akalar, buni narxi $600 ga taqalishi akalar. Dastavka xizmati mutlaqo bepul. Mana to'rovini $700 dan akalar dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Hozir bularni bir oyoq qo'llarni ko'rsatib o'tiladi akalar. Akalar, mana sog'liqlarni, oyoq qo'llarni yaxshilab bir ko'rib qo'yasizlar. Mana baldoqliq, mana gurzun liniya, ikkita 80 liniya, narigisi fransuz liniyadan jonivar. Mana akalar. Nihoyat toza narsalar, bo'ylarni ko'rdinglar. Mana kalla quloqlar. Oyoq qo'llarni prosta ko'rib olaylik deb turib, rasmiyatchilikka ko'rsatib o'tyapman. Mana sog'liqlar. Akalar, bularni tishlari hammasiniki bir xilda qo'za, beshovi. Mana. Kalla quloqlarga yaxshilab razm solib qo'yasizlar. Mana. Mana sog'liqlar. Endi bundan keyingilarni bir ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz akalar. Xo'sh, akalar, mana ikkinchi partiya qo'ylarimiz, mana beshovi naqd bo'g'oz akalar. Mana yilillari, taylarini yaxshilab ko'rasizlar. Naqd bo'g'oz, bu eski yilim emas akalar. Otishlarni ham ko'rsatib o'taman qo'ylarni. Astodil sizlarga. Shular yaqin bo'g'ozlari. Xudo xolisa, mana orqalarini hammasini yaqindan ko'rib olaylik. Orqa razrezlarini tanib olaylik, ko'rib olaylik. Mana orqasi. Orqasi akalar. Orqasi. Mana. Akalar, hozir sog'liqlarimiz hammasini tishlarini, bo'ylarini bir boshdan ko'rsatib o'tiladi. Sog'liqlarni endi kallalariga yaxshilab ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana qo'ylarimiz, xudo xolisa, hammasi yosh. Avazbek, qo'ylarni bir tishlarini shuna bir boshdan ko'rsatib o'taylik-da. Mana birinchi. Keyin xudo xolisa bularning narxini o'ta kelishtirib qo'yib beriladi. Alloh nasib qilsa. Qani bir boshdan ko'rsatib o'tamiz tishlarni. Mana birinchi sog'lig'imiz. Akalar, realni ko'ring. U boshqa narsa kerak yo'q. Bu ikkinchi qoringa naqd bo'g'oz sog'liq. Bu ikkinchisi akalar. Tishini mana realni ochib ko'rib olaylik. Ikkinchi qoringa bo'g'oz bu sog'lig'imiz ham. Uchinchi sog'lig'imiz. Bu xudo xolisa uchinchi qoringa bo'g'oz ekan bu sog'lig'imiz. Yangi. Bu sog'lig'imizni ko'rsat. Akalar, birinchi qoringa Alloh nasib qilsa. Bu yangi o'sha ikkinchi qoringa bo'g'oz ekan. Yaxshilab ko'rib olaylik-da tishini. Mana tishida aldov net yo'q boshqa. Yo'q.
qo'lini mana oldilari. Mana. Mana ekan sog'liqlarimizni o'sha realni holati. Omilar bular yaqin bo'g'oz sog'liqlar akalar. Xudo xolisa bular narxini o'ta bomba qilamiz. Zo'r narxda qilib qo'yib beraman qo'limdan kelganicha. Lekin bexijolat izlanib ko'raverasizlar shunaqa yaxshi sog'liqlarni. Bularning narxiga keladigan bo'lsa akalar, videoni ortiqcha cho'zib o'tirmaymiz. $700 dan o'sha bir joyi bo'lsa, 5 ovini bir komplektga xudo xolisa ketaveradi. Bir joyi bo'lsa, $700 danga bir joyi xudo xolisa. Hozir bular bo'ylariga 1 metr qo'yamiz. Avaz bir metr robki. Mana metriga bir narsa deyman, o'zingizni bilib bahosini berib olaverasizlar. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Keyingisi. Mana akalar. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Metriga bir narsa demaymiz. Keyingisini ko'rsating. Mana akalar. Shu chiqqaniga pul sanab berib olib qolaveradi. Keyingisini ko'rsating. Mana metri chiqqaniga pul sanab berib olib qolaveradi akalar. Keyingisini ko'rsating. Mana akalar. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Sog'liqlarning kallalari ham hammasi nihoyatda joyida. Mana qo'llarning real holatini yaxshilab ko'rib qo'yasizlar. Akalar, pulisi bor yakka-dukkaga to'g'ri tushunasizlar. Agar bularni 5 ovini bir joyga olaman deganga, 5 ovi ham naqd bo'g'oz, bir joyga bo'lsa $700 dan xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Qo'ylarimiz ikkinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorin, birinchi qorin akalar. Mana sog'lig'imiz birinchi qorin. Bulisi xudo xolisa endi 4 tishga yangi tishini buzibdi. Mana qo'llar real holati. Endi bularni bir qur yechib ko'rsatib o'taylik sog'liqlarni. Mana sog'liqlarimizni real holati, oyoq qo'llari, kurvalini mana bir boshdan hammasini mana bo'ylari, gavdavoshlari sizlarga ma'lum. Mana akalar. Sog'liqlarni yaxshilab ko'rib qo'ying. Mana ekan. Bir boshdan hammasi, kalla, quloqlari hammasi nihoyatda kelishgan narsalar. Mana orqa razrezlari. Prosta oyoq qo'llarni mana ko'rib qo'ying deb turib ko'rsatib o'tyapman. Mana akalar. Mana sog'liqlar. 5 ovi bir joyi bo'lsa akalar $700 dan xudo xolisa Alloh nasib qilsa buni unchadan bunchadan deb turib videoni cho'zib o'tirish kerak-ku, lekin bir joyi bo'lsa $700 dan xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Mana 5 ovi. Bir komplektga, omilar yakka-dukkaga plyusi bor akalar. Lekin bir komplektga $700 dan xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Endi bundan keyingilarini xudo xolisa ko'rsatib o'taman. 3-partiyaga akalar sog'liqlarni xudo xolisa nihoyatda noyoblari. Ichida bitta 80 liniya bor. Mana shu sog'lig'imiz 80 liniya. Endi bular shiroki liniyadan 3 ovi ham akalar. Endi bularni bir kallalariga yaxshilab razm solib qo'yasizlar mana. Garbonozlari, kallalar nihoyatda kelishgan. Sog'liqlar. Mana ekan orqa razrezlarini yaxshilab ko'rib qo'yasizlar. Mana orqalari ochiq, orqalari ochiq. Akalar, orqalari ochiq. Mana bu sog'liq kallalariga yaxshilab razm solib qo'ying. Jonivorlar nihoyatda kelishgan narsalar. Akalar, videoni ortiqcha cho'zib o'tirmaymiz. Bularni bo'ylarini tas-tas o'lchamiz. Avaz bir metr olib keling sog'liqlarga. Mana sog'liqlarimiz. Metr olib keling. Qo'ying mana shu tomonga. Mana akalar, chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Mana ekan metr. Yerdan akalar metr shuna qo'yganda shuna mana metr ayon chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Keyingisiga shuna masturishni ko'rsating. Metr yerda. Mana akalar, chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar.
Bundan keyingisi mana bulasiga qo'yingchi. Qani jonivor. Mana akalar. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. Bo'lari 78 kelyapti. Buniki o'sha 80 gacha kelyapti. 79, 80. Mana sog'liqlarimizni shu ideal holati. Akalar, bular narxiga keladigan bo'lsak, bir joyi bo'ladigan bo'lsa, plyus minusini qaraganda $650 dan akalar bir joyi bo'lsa, dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Hozir bularni bir oyoq qo'llarni yechib ko'rsatib o'taman akalar. To'rovini $650 dan bo'lsa yetkazib beriladi. Akalar, mana to'rov sog'lig'imiz, xudo xolisa, mana ekan. Mana ikkitasi kichikrog'i, mana ikkitasi kattarog'i. Omlar hammasini kallalari, quloqlari kelishgan narsalar. Mana ikkitasini tishi akalar 2 yashardan. Bular ikkovi ham qo'zi sog'liqli akalar. Mana ekan, sog'liqlarimizga yaxshilab ahamiyat berib ko'ribsizlar. Bularni akalar to'rovini $650 dan bo'lsa, dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Ikkitasi tetikroq, ikkitasi kichikroq. Shuni hisobini olib akalar savdo qilaverasizlar. Mana jonivorlar, jonivorlar. Akalar, shoshilamiz, aloqaga chiqamiz xudo xolisa. Narxi bebaho oyna bola sog'liqlarim, xudo xolisa, Alloh nasib qilsa, qiziqqan ukalarimizga sotiladi. Onasini qashqasiga, oyog'ida aqi borligiga qaramadi. Lekin bolani tushirishi yorvoradi akalar. Sog'lig'imiz bo'lari 88 akalar. Mana sut idishlari juda joyida. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchi qoringa xudo xolisa tushirgan bolasi, Alloh nasib qilsa. Mana qo'zi qo'chqari akalar. Yaxshilab ko'rib qo'yasizlar qo'zi qo'chqorni. Narxini xudo xolisa aloqada kelishaveramiz. Liniyasi bor, yaxshi narsadan tushirib bergan bolani akalar. Sog'lig'imni meni liniya demayman, lekin sog'lig'i qo'chqarni liniyasi bor. Yaxshi qo'yib bolasi, Alloh nasib qilsa. Mana endi bola. Kallalariga yaxshilab razm solib qo'yasizlar. 400 sog'liq. Xudo xolisa, bo'ylari 88. Hozir metrni qo'yib o'lchab beraman. Sog'lig'imni bo'ylariga razm solib qo'yasizlar akalar. Mana ekan bo'ylari, mana metr akalar. Mana ekan. Metr bosib qo'yganimda mana ekan, metrni ko'rib qo'yinglar. 88. Sog'lig'imiz 400. Mana bolasi qo'chqor qo'zisi, quloqlari, kallalari kelishgan, o'ta svetlik. Akalar, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bir totib qo'ying Avazbek. Ena bolaga qiziqqan ishqibozlariga ikkovi ham ketaveradi akalar. Mana sog'liq ena bola. Qiziqqan ukalarimiz, shoshilamiz, aloqaga chiqamiz. Qo'chqor qo'zimizni liniyasi bor akalar. Yaxshilab ko'rib qo'yasizlar. Endi hozir bundan keyingisiga o'ta noyob ena bola sog'lig'im bor, uni ham ko'rsatib o'taman. Oxirida keyin qo'ylar hammasini ko'rsatib o'taman. Xudo xolisa, videoda uzoqlashmay turamiz akalar. Akalar, qora sog'lig'i noyobdan, zo'ridan xudo xolisa boqaman degan ukalarimizga mana ekan, ikkinchi qoringa sog'lig'imiz naqd bo'g'oz 5.5 dan xudo xolisa chiqazib ham qo'yildi. Bexijolat, hozir bo'ylariga metr qo'yib beramiz. Quloqlari nihoyatda kelishgan, kallalari ham. Akalar, metriga men bir narsa demayman, metr qo'yamiz. Mana 86, 87. Chiqqaniga pul sanab berib olaverasizlar akalar. Metrni mana yerga qo'ydim. Chiqazdim akalar. Chiqqaniga pul sanab berib olib qolaverasizlar. 86, 87. Sog'lig'imizni endi mana yondan holatini ko'rib qo'yinglar. Ideal holatini. Buni bo'ylari 86, 87. Ikkinchi qoringa naqd bo'g'oz. O'zi ham qildirib berilaveradi. Akalar, buni narxini cho'zib o'tirilmadi. Buni taqalgan joyi o'zi yaxshi so'mga kelgan. Bo'ladigan joyi bo'lsa $800 ga dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Nihoyatda toza narsa. Qiziqqanlar faqat shoshilamiz, aloqaga chiqamiz. Sog'lig'imiz xudo xolisa sotuvdi. Hozir men endi bundan keyingi qo'ylarni bir qo'ridagilarni hammasini ko'rsatib o'taman sizlarga. Qulog'iga bir metr qo'yib bering, shu yoqqa bo'lib qolmasin. So'raganlar. So'raganlarga. Kalsiyum. Kalsiyosiga qo'yamiz.
Akalar, qulog'ini ko'rib qo'ying, 20 toza quloq. 20 quloqqa bexijolat olaverasizlar. So'raganlarga mana Qo'chqor qo'zini ham zo'ri bor. Tishini ko'rsatib qo'ying Avazbek. Bo'ylari 90 plusda, quloqlarini ko'rib qo'ying. So'raganlarga bor. Hozir yana ikkitasini ko'rsatib o'tamiz ularni ham. Qo'chqor qo'zini o'ta zo'rlari, o'ta noyobidan xudo xolasa. Mana aka kallalari. Keyingisi akalar, bu ham Qo'chqor qo'zi, yana yilga ishlataman deganlarga, maza qilib ishlatadiganlarga zo'r narsa. Tishini ko'rsatib qo'ying Avazbek. Marjon qo'zi. Bo'ylari akalar 85 yuqorida 90 gacha. Hozir keyingi 90 lik qo'zimizni ham ko'ramiz. Mana balqutini ko'ring. Bu ham shisha emas akalar. Tishini ko'rsatib qo'ying Avazbek. Marjon qo'zi. Mana aka, yaxshilab ko'rib qo'ying. Qo'chqori. Nihoyatda zo'r narsa. Prosta vaqtda inaqaligi uchun Qo'chqor yo'q deb o'ylaman akalar. Mana shu qo'zi Qo'chqorimiz ham bo'ylari 90, lekin qo'zi. Qiziqqan ukalarimizga xudo xolasa sotiladi bu qo'zimiz ham. O'ta noyobidan. Xudo xolasa Qur'onda bepoda narsa turmadi. Qo'chqorni yaxshilab ko'rsatib qo'y, ishlatayotgan Qo'chqorimni. Bir ko'rib qo'ying, xudo xolasa buylagan insonlar yana yilga meni izlasizlar akalar. Izlab topasizlar Alloh nasib qilsa. Orqa razrezini mana dakansi ko'rib qo'ying. Qo'chqorim 1 metr plusda akalar. Uzunligi 1.5 akalar. Liniyasi bor akalar. Mana hozir sog'liqlarni bir girdiratib yurg'izib qo'yamiz akalar. Tishini ko'rsatib qo'y Qo'chqorni. Qani jonivor? Tishi akalar yangi butkazdi. Ikki tishi yangi butkazdi. Oldi kassalariga ham vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Hozir qo'ylarni Avazbek bir hadab ko'rsatib qo'y qo'ylarni. Akalar, xudo xolasa sog'liqlarni o'ta chempionlari, zo'rlari xudo xolasa o'zimizda bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilamiz akalar. Mana ekan. Sog'liqlarni kallalariga yaxshilab e'tibor berib, razm seppaysizlar. Mana akalar. Qo'ylar xudo xolasa ko'p, ichkari qo'ramizda ham bor, Alloh nasib qilsa, yaxshi sog'liqlar, naslli qo'ylar hammasi o'zimizda. Mana shu qo'ylarimiz bo'g'oz. Xudo xolasa shoshilasizlar, aloqaga chiqasizlar akalar. Mana ekan qo'ylarimiz. Nihoyat toza, urug'liq, yaxshi narsalar. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lib qo'yasizlar akalar. Tanijaningiz sog' bo'lsin. Hammaniga kattakon rahmat. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lib qo'yasizlar.